Sobir Inderjit qizini uzatyapti. Kelin mixdek xizmatni qilib qo'yish. Ertaga Komilnikida mol so'yiladi, go'sht tarqatiladi, ov olish omma. Mahallani obodonchiligiga qarash. Ey, Inderjit to'ylar qilib bo'lsa, moni olib qo'ysinlar. Ey, menga qara, hozir qizing ketayotgandan yig'lamang, tushundingmi? Ketgandan keyin bitta xonaga qamab qo'yaman, uvillab yig'layverasan. Kuyovlar kelyapti! Nima qilyapsanlar boring? A kelmaysanlar moso so'ramasdan. Ha, beparosat. U bo'ldi, bu bo'ldi, rahim xotinlik bo'ldi. Baqirma, buyini baxtiga sog' bo'lgurdi bolalari. Uzr, uzr tog'a. Shunaqa so'kish shart emas edi, voy. Jupa-jup qilib o'tirish. Aka, men o'zim kiraman. Yo'q, man. Men o'zim kiraman. Kisht. Olishay mana kim bolasi? Hamma pulni o'zi olmoqchi. Ammo modadan qolgan pulni qistirishma. 100 mingtalik, 200 mingtalik pullarni qistirish. Arkamanmisan? Qistir. Beparosat qo'lga beradi. Qarang. Qarang. Beramiz. Qarang. Ye, kuyov bola uyat bo'lsa kerak 5 ming so'm qistirsangiz. Amaki, men kuyov bola emasman, mana kuyov bola. Qo'yag'i bormi kuyov bola bilan bir xil qilib kiyib olib? Tur yo'qollar yoqqa. Mana uni ochib tasha, beparosatlar kurakka tutatish desam, sapkovoyga tutatib berishibdi. Uxdanli. Flavis yangi chiqqanimi? Golubika, chernika. Ichsam bo'ladimi? Biz ham ichgani keluvdik, Flavis ich. Ha, siz Flavis ichgani kelgansiz, ana qizni oldiga kelmagansiz, to'g'rimi? Qani, bitta ichib ko'raylikchi, yangi chiqqanimi? Ha, ha, ha. Vo! Ey, yangicha ta'm. Golubika, chernika yomon chiqibdi. Bu ta'mni-chi men qayerda tatib ko'rganman, bilasanmi? Qayerda? Hozir mana shu yerda tatib ko'rdimda. O'ta go'zal chiqibdi. 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti Flavischi. Bu yangi chiqqanini ham, boshqalarini ham O'zbekistonda любой hududidan topsang bo'ladi, uka. Rais buva, sizni so'zga chaqirishyapti. Avvalo 2 yoshga baxt tilashdan oldin mana shu xalq bilan jicha hisob kitobli ishim bor. Bu onangni emgur qishloqni bolalari to'y boshlandi desa, mana shu sahnani tarakanday bosib ketadi. Men senga uvullama dedim, uvullama dedim.